Bo'ladigan kelin salomda kuyov bolamizni xonadonlarida hammamiz 100% kelin salomda ishtirok eta olmaymiz. Ana endi hammani borligidan unumli foydalangan holatda qisqagina, lo'ndagina salomni, xudo xola ruxsat bersangiz, ijozatingiz bilan amalga oshiramiz. Chunki bu xonadondan hali hech kim shu paytgacha norizo bo'lib ketmagan. Kuyov bola, ijozat berasizmi? 2 daqiqa vaqtlarni olamiz. Qani, ketdik. Qarsak chalib kiramiz. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suyungan. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suyungan. Salom, salom, yor, yor, kelin salom, yor, yor. Qabul qiling qaynona oyijonisi, mehribonisi, sirdoshi. Sizga salom, yor, yor, kelin salom, yor, yor. Navbatdagi kelin salomimiz qiz boqqan onajonlariga. Dilfuza opa, tayyor bo'lsangiz, qabul qilib oling. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ldirgan. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ldirgan. Qabul qiling, onajonisi, sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Yoqyaptimi? Yetkazganiga, ko'rsatganiga shukur. Bu kunlarga kimlar yetdi, kimlar yetmadi? Ana endi kelin poshsha bitta o'ng tomonga, bitta chap tomonga salom qilamiz. Tokchadagi atirday, hidi shirin patirday. Tokchadagi atirday, qarsiya bormi? Hidi shirin patirday. Salom, salom, kelin salom, mehmonlarga ko'p salom. Salom, salom, yana salom, kelin poshshamizni dugonalariga, qavmi qarindosh jiyanlariga kelin salom. Ana endi bu tomonga o'girilamiz. Yoshi ulug'larimiz, fikri to'liqlarimiz, hoji otalarimiz. Oq ro'mollari boshlarida, parvonamiz qoshlarida. Ro'mollari boshlarida, parvonamiz qoshlarida. Qabul qiling, yoshi ulug'larimiz, duogo'ylarimiz, mehmonlarimiz, sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Ko'p yashang, qarangiz ham. Endichi kuyov bolaga shundoq o'girilib oling. Asadbek, siz kelin poshaga yuzlanib oling. Ha, endi kuyov bolamizni do'stlari pastda. Yolg'izliklarini bildirmaymiz. Chunki hayajonli daqiqalar. Kerak paytda qiyqirib, baqirib, qarsaklarni baquvvatroq qilib, поддержка qilib turamiz. Kelishdik-a? Kasbim shimlari yarashgan. Hay, yashanglar. Kasbim shimlari yarashgan. Hozir ham qizlar qarashgan. Shuncha qizlarga qaramasdan Farangiz xonni tanlagan. Kuyov bolaga ko'p salom. Salom, salom, kelin salom. Solih yigit, boy yigit.